Dam olish kunlari kutilayotgan ob-havo ma'lumoti. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Ushbu xabar boshqalarga ham yetib borishligi uchun video ostiga bir dona like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shanba kuniga o'tar kechasi O'zbekiston hududining katta qismida yog'ingarchilik yomg'ir yog'adi, asta-sekin qorga aylanadi. Farg'ona vodiysi viloyatlarida yog'ingarchilik kechga tomon boshlanadi. Ertaga kunduzi respublika bo'yicha barqaror ob-havo saqlanib turadi. Ba'zi joylarda asosan qor ko'rinishidagi yog'ingarchilik bo'ladi, ammo uning jadalligi nisbatan kamayadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida ushbu kunlarda asosan yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Yakshanba kuni respublika hududining katta qismida yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat kechasi va ertalab Navoiy, Toshkent, Sirdaryo viloyatlarida va Farg'ona vodiysi viloyatlarida ba'zi joylarda biroz qor yog'adi. Harorat shanba va yakshanba kunlari 0,5 daraja iliq atrofida, kechalari esa 3 daraja sovuq, 2 daraja iliqqacha pasayadi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Shamol 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Tog'li hududlarda vaqt-vaqt bilan qor yog'adi. 16-yanvarda ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Qor ko'chish xavfi bor. Poytaxtimizda shanba kuni kechasi va ertalab yog'ingarchilik yomg'ir yog'adi, qorga aylanishi mumkin, tuman tushishi mumkin. Kunduz vaqti bilan biroz qor yog'ishi mumkin. Harorat kechasi va kunduzi 1-3 daraja iliq bo'ladi. Yakshanba kuni kechasi va ertalab biroz qor yog'adi, tuman tushishi mumkin. Kunduzi yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 1 daraja sovuq, 1 daraja iliq. Kunduzi esa 3-5 daraja iliq bo'ladi.